Biz insanlar yaşaş üçün, qo'saq beqish üçün, pul tepish üçün nima ishlarni qilmayapmiz? Bir-birimizning qo'ng'ini ko'layapmiz, bir-birimizni yolg'on yo'daq gap bilan qo'yyapmiz. Bir-birimizni to'r sahasiga chiqib sazoyi rasvo qilyapmiz. Yalang'och chiqib to'rga o'zimizni setyapmiz. Intayin bitbashir holatimizni namoyon qilib, xalqning yanchiqlik pulini ilib xajlayapmiz. Hammasi jon beqish, qo'saq beqish. Endi bu tilsiz hayvonlar, kichik mushuk degan minchilik bir jon. Bular yolg'on gap qilib xalqni qo'yishni bilmaydi. Chiqib pul tepishni bilmaydi. Yerim yalang'och kiyib to'rga chiqib o'zini setishni bilmaydi. Katta ovozlar biz bechiqib ketdi. Katkanlarni o'ngshanglar. Mushuk kirmaydigan qilib o'ngsanglar bo'ladi, kirmaydi mushuk. O'zinglar egolanmaydigan o kaptiringlarga bir ton mushuk kirib to'rt kaptiringlarni bo'g'ib qo'ysa bir mushuk o'ttirib etishning nima hojati bor? Ha? Onu dastlab o'tiramizlar, tip o'tiramizlar, qiynab o'tiramizlar. Oy yurkim, mashinalar so'rtib nima degan bir rahimsizsizlar. Nima degan rahimsiz, qanday uzuqlar kelib, qanday kechlik tanqisvatsizlar. Bir yaram bo'lmayotgansizlar. Nimda rahimsiz ekapda vazlasizlar. Rost odam emaskansizlar. Kaptiringlar qimmat baholiq bo'lgandan keyin ega bo'langlar o'zinglarning kaptiriga. Katkanlarni o'ngshanglar. Mushuk kirmaydigan qilib o'ngshanglar bo'ladi. Nurg'un kaptab yiqotganlar biz bekchiq deb ketdik. Biz bekchiq deb ketdik. Nurg'un kaptab yiqotganlar va ashlarning kaptini mushuk yemayotdi. Demişki ular kaptini becerib, kaptay katkini becerib qilib o'ngshyapti. Hey, chashqan kirsim yamalab chiqadi, kaptay katkanlarga mushuk kirib to'ttal kaptiringlarni bo'g'vasi asabiylikcha qiynab uni o'ltirishing nima hojati voy? Yurkinglar og'rimadimi bir ikki tal ko'zini pal sizlar qarab tursinmi, hichlar og'rimadimi, ha? O'zinglar yenib qolmasin. Baldiringlar yenib qolmasin, ey mujlarmi bir jon. Muş dünyaya yeydiğen rızkı var yaralgan. Bular iş qilamagan kirib kaptiringlar yemay qanday qiladi? Onda rahimsiz bo'lib ketmanglar insonlar. Onda rahimsiz bo'lib ketmanglar, bir-birimizga qarayimsizligimiz yetib oshdi. Hayvonlarni saq qo'yinglar.